Shahzod Maqsudov ayrim sabablarga ko'ra boshi ber ko'chaga kirib qolganda, Shahzod bu qilmishi uchun qonun oldida javob berib, uning jabrini tortishga ham ulgurdi. Yaqinda u afv etilib, jazoni ijro etish muassasasidan Jonajon mahallasiga qaytdi. Mahalladagi yoshlar yetakchisi u bilan tillashib, uni o'zining faol yosh do'stlari safiga qo'shdi. Hokim yordamchisi va mahalla faollari ko'magi bilan Shahzodni doimiy ishga ham joylashtirdi. Ishsiz yurgan paytlarim mahallamiz yosh yetakchisi 4-sektor rahbari hamda hokim yordamchisi ko'maklari bilan mazkur ishga joylashdim hozirgi kunda. Hozirgi faoliyatim yaxshi. Oilaviy tomondan, ya'ni oilaviy daromadim yetib ortadi. Kodobod mahalla fuqarolari yig'ini mahalla yoshlar yetakchisiman. Hozirgi kunda 0 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz 1138 nafarni tashkil etadi. Shulardan 470 nafari 16-30 yoshdagi yoshlar bo'lib, bular birgalikda mening ham mahallamda ishsiz yoshlar bilan tizimli ravishda ishlar olib borilmoqda. Jumladan mana shu yaqindagina jazoni ijro etish muassasasidan qaytgan bir nafar yoshimizni ish bilan ta'minlab, uni Kogon shahrining 4-sektor hududidagi aholi soni 4564 tana tashkil etadigan Maxtumquli mahalla fuqarolari yig'inida Bahrom Atoyev hokim yordamchisi etib tayinlangan. Uning ta'kidlashicha, ushbu hudud aholisining asosiy driver sohalardan biri bu chorvachilikdir. Shu sababli bu yerda ko'pchilik aholi o'z xonadon da zotli qoramollarni yetishtirishni yo'lga qo'ygan. Aholini bandligi ta'minlash maqsadida 35 ta xonadonga kreditlar chiqarildi. 900 million so'mlik. Shundan 20 tasi sho'rva, 2 ta asalari, 1 ta issiqxona, xonalarga xizmat ko'rsatish, tikuvchilik, frezer apparati shular olib berildi. Hamda 35 ta oilani kambag'allikdan chiqarish maqsadida ish bilan ta'minlandi. Mahallaning Fayzi Baland ko'chasida istiqomat qiluvchi payvandchi usta Farhod Isanov mehnatkashlardan. Ammo negadir ishi ha deganda yurishavermagani uchun uning oilasi har tomonlama yordamga muhtoj edi. Ushbu hududga biriktirilgan hokim yordamchisi Bahrom Atoyev mazkur oila sharoitlarini o'rganib, birinchi galda ularga imtiyozli kredit mablag'lari hisobiga ikki bosh zotli qoramollarni keltirishga yordamlashdi. Shuningdek, qo'lida gulday hunari bo'lgan payvandchi chilangar Farhod Isanovga asbob-uskunalarni olib berish va buyurtmachining manziliga qatnash uchun ulov kerakligini aniqlab, unga zudlik bilan elektromototsikl olib berish choralarini ko'rdi. Bahrombek degan hokim yordamchilari bo'ldilar. O'sha kishiga uchrashuvdik chora masalasida. Chorani hal qilib berdilar to'g'riga. Keyin murojaat yo'ldik. Bir ikki yildan beri o'zi bilmay yuruvdi, yuguramiz, kelamiz foydasida. Avoy gap aytamiz. Ana ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlami uchun munosib daromad manbayini yaratayotgan hamda kambag'allikni oldini olishga qaratilgan sa'y-harakatlarga qarab hokim yordamchilari va yoshlar yetakchilariga baho berishyapti. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.